Ikkita zafirovka bilan tugaydi nasib bo'lsa. Baraka topsin. Ko'p yashasin, rahmat. Hozir biz zangga qarshi kurashyapmiz-da. Mana shu bug'doylarga erta yomg'irdan keyingi issiq, yomg'irdan keyin issiq, yomg'irdan keyin issiq bo'lavergandan keyin bug'doyga xina tushib ketadi. Zang deyiladi-da bu. Fan tilida. O'sha xinaga qarshi kurashyapmiz. Xina tushib ketgandan keyin butunlay bug'doyda, g'allada hosildorlik yo'qolib ketadi. Ana shu hosildorlikni yo'qotmaslik uchun hozirdan mana shunga qarshi kurashyapmiz-da, bunga hozir immunitet hosil qilamiz. Hozircha zang ko'ringani yo'q, lekin 2 kun, 3 kun havo isib ketsa, zang o'zidan o'zi paydo bo'lib ketadi. Ichkarida bug'lanish bo'ladi-ku. Mana shu bug'doyda ichida bug'lanish bo'lib ketganda, shu paytda zang hosil bo'lib ketadi. Kasallik kutgandan ko'ra oldini olishimiz kerak, shuning uchun oldini olyapmiz hozir. Ana rahmat. Mana tushunchalar paydo bo'libdi senda ham Otabek. Baraka top. Sog' salomat bo'l.